Legendarniy Mercedes-Benz CLS xalq tilida aytganda banan oyiga necha litr rasxod qilishini bilasizmi? Kapotimizda tegida 505 litrli biturbo 8 ta silindrli naq 585 ta ot kuchiga ega dvigatel yotibdi. 0 dan 100 gacha bu tochoyimizni 3.7 sekundda chiqadi. Eng yuqori tezligi esa 320 km/soat. Kitobi bo'yicha bu mashinaga kamida 98 benzin quyishingizga to'g'ri keladi. Rasxodga keladigan bo'lsangiz shahar ichida bor yo'g'i 10 ta. Agarda menga obuna bo'lib qo'ysangiz, O'zbekistonda eksklyuziv bo'lgan mashinalarni birinchi bo'lib mana profilimni ko'rasiz. Ana endi haqiqiy rasxodga keladigan bo'lsangiz, bu mashinada dannik yuradigan bo'lsangiz, bor yo'g'i 7 ta ichadi. Agarda shahar ichida yuradigan bo'lsangiz, bor yo'g'i 11 tadan 12 tagacha ichadi. Agarda bosib yuradigan bo'lsangiz, 30 tagacha chiqishi mumkin. O'zbekiston sharoitida bu mashinaga kamida 100 benzin quyishingizga to'g'ri keladi yoki undan ham balandini. Mashinaga qancha yaxshi benzin quysangiz, mashina shuncha yaxshi yuradi. Niyat qilganlar bo'lsa, ekranga 2 marta bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. O'zi BMW fanatlari ko'pmi yoki Mercedes fanatlari ko'pmi? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.